Kechirasiz, xola, kimgadir o'xshatavermaysizmi? Tanimadingmi, arvachcha? Men opangman. Opam, qiz bola payti qorayib ketaman deb uydan tualetgacha ham зонтик da boradigan qiz, kelin bo'lib saraton sosig'ida ham qora tapida ham агрегат ichida ishlash nechi pul bo'lyapti? Voy, mana kiyimlarni muncha chala yuvdingiz, kelin. Voy, uzr, oyijon, hozir boshqatdan yuvib kelaman. Yig'di, buni kim o'rgatdi? Kir yuvishdimi? Yo'q, uzr so'rashdi. Qo'lingda ichaman hozir. Butun umr o'zi aybdor bo'lsa ham dadamga chaqtirib meni moyibimdan chiqargan odamni uzr so'rashi yozda chillasida qor yog'adi degandek gapda. Ovqat yegan idishimni yuvib kelay. Voy, obidjon, qo'ying, kelin yuvadi. Uyda tuvlisig'acha menga arttirgan odam idishimni yuvimishmi? Voy, uyaltirma, ukajon. Go'shingni jeyman. O'zim yuvib kelaman. Bekor aytib aytdingiz, xudo xola endi bir chekka o'tkazib qo'llam chimcho'rim mamatala qilaveradi. Kelin, mana shu yerlarni полный shudgor qilasiz. Aha. Qo'ylarni patini tozalang. Aha. Sigirlarni tuxumini olib, tovuqlarni sog'ib qo'ying. Xo'p bo'ladi, oyijon. Ye, onasini hepsini uyda butun oilamizga bas keladigan opam kelin bo'lib toshbaqa uchadi desa, ha, faqat sal pastlab uchadi deydigan bo'lib qolibdi-ku. A bu opalar jonini qaynona osir ekanda. Voy, ukajon, мусор qilma, hozirgina tozaladim. Tozalaysan hamda nimaga yaratilgansan bo'lmasa, kerak bo'lsa tug'lumni ham tozalab qo'yasan, tushundingmi? Nima? Men hammasini tushunib oldim. Siz qaynonangizdan qo'rqasiz. Ana shunaqa muloyimgina pishakchadek bo'lib qolgansiz. Hozir xudo xolaga bir o'zi aytaman, jayingizni soladi. Xudo xola. Xudo xola. Xudo xola. Xudo xolang gashtakka ketdi. Uyda faqat ikkalamiz qoldik. O'ldi, opam qo'lidan endi meni Konor Makgregor qutqarolmasa kerak.